Assalomu alaykum, do'stlar. Xudo xohlasa, mana boshlagan ishimizni yakunladik. Ko'rishlaring mumkin, mana tumba, раковина larimiz o'rnagan, sensorli oynalarimizni o'rnatganmiz. Цвет lari o'zgaradi. Mana unitazimizni joylashtirganmiz chap tomonga, o'ng tomoniga смеситель imiz joylashgan. Темный серый kafellar qilganmiz poliga. Devorlarimiz Dekor Plus, теплый пол kollektori, потолок larimiz ham Dekor Plus. Aristonimiz bu joyga joylaganmiz. Ariston tagida kir mashina bo'ladi, xudo xohlasa. Теплый polga alohida mana avtomat qo'yib ketganmiz. Uzo sistemasi bilan birga. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.